Assalomu alaykum aziz do'stlar. Kanalimizga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ustech kanali. Bugungi videoda texnologiyalar olamidagi va smartfonlar dunyosidagi xabarlarni sizlarga yetkazishda davom etamiz. Videoni boshlashdan oldin video rivoji uchun bittagina like bosishingizni va kanalimizga obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. Chunki bizning kanalda texnologiyalar olamidagi xabarlarni birinchilar qatorida kuzatib borishingiz mumkin. Tayyormisiz? Qani unda boshladik. 2016 yilgi iPhone SE ixcham smartfonning davomchisi millionlab Apple ixtisoslashmandlari kutishmoqda. iPhone SE 2 deb nomlanishi mantiqqa mos bo'lsa-da, korporatsiya uni iPhone 9 modeli sifatida yanada qimmatroq narxda chiqarish ham aytilgan. Taniqli insider OnlyX hamda iGeek blog nashri Cupertinoliklarning navbatdagi ixcham iPhone haqida yangi ma'lumotlar va ularning render videosini e'lon qildi. Unga ko'ra iPhone SE 2 yoki iPhone 9 modelining umumiy dizayni iPhone 8 uslubida bo'lsa-da, baribir farqlar ham bor. Jumladan, iPhone 8 korpusining qalinligi 7.3 mm ga teng bo'lsa, yangi iPhone undan 0.5 mm ga qalin, 7.8 mm lik bo'ladi. Bunga sabab shuki, unga yanada sig'imdor akkumulyator o'rnatilmoqda va uning gabariti, demak, kuchli batareyasi hamda quvvat tejovchi Apple A13 protsessori sharofati bilan iPhone SE 2 avtonomligi ancha oshadi. To'g'ri, yuqoridagilarning barchasi norasmiy ma'lumotlardir, ammo OnlyX shu paytgacha ham Apple devicelari haqida taqdimotdan avval ishonchli xabarlar berib kelgan. Jumladan, o'tgan yilgi iPhone 11 hamda iPhone 11 Pro modellarining aniq dizayni rasmiy namoyishdan naq 9 oy avval oshkor etgan va bu to'g'ri chiqqan edi. Xitoyning mahsuldor Oppo korporatsiyasiga qarashli Realme brendining yutuqlari tahsinga loyiq. Yaqinda u dunyodagi eng arzon 5G smartfon Realme X50 5G flagmanini taqdim etgan edi. Mazkur kompaniya endi bosh kamerasi 4 modulli, narxi esa atiga 130 dollarlik Realme 5i smartfonni namoyish qildi. Uning diagonaliga 6.5 dyumlik ekran ustiga Corning Gorilla Glass 3 Plus himoya shishasi yotqizilgan. Displeyning tasvir aniqligi HD Plus formatida 1600x720 piksellik bo'lib, yuqori qismidagi tomchisimon kemtikda 8 megapiksellik old kamera joylangan. Realme 5i bosh kamerasi esa 4 sensorni o'z ichiga oladi. Ulardan asosiysi 12 megapiksellik Sony IMX 386 sensori 1.8 diafragmali hisoblanadi. Bitta qo'shimcha datchik 8 megapiksellik bo'lib, keng burchakli 119 darajaga ko'rish maydoniga ega 2.2 diafragmali optika bilan qo'llangan. Yana har bir 2 megapiksellik ikkita modullardan biri makro syamka uchun, ikkinchisi esa tasvirga olinayotgan sahna chuqurligini o'lchash uchun qo'llanadi. Ushbu smartfonga Snapdragon 665 protsessori o'rnatilgan. Ushbu chipset 2 GHz gacha chastotali 8 Kirio 260 yadrosini hamda Adreno 610 grafik tezlatkichini o'z ichiga olgan. Realme 5i tezkor xotirasi 4 GB, doimisi esa 64 GB'lik. Yana microSD uchun uyatcha ham bor. Yangi device ColorOS 6.1 grafik qobig'i ostidagi Android 9 Pay operatsion tizimi boshqaruvi ostida ishlaydi. Unda Wi-Fi 802.11as hamda Bluetooth 5 adapterlari, GPS qo'llanish, Beidou periodligi, FM tuner, microSD porti hamda standart quloqchin uchun tirqish mavjud. Daktiloskopik skaner orqa panelga o'rnatilgan. Akkumulyator baquvvat, naq 5000 mAh. Realme 5i korpusi o'lchami tomonlari 165 ga 75, qalinligi 93 mm, vazni esa 198 g ga teng. Kompaniya uni Hindiston bozorida sotishni mo'ljallangan. Boshqa mamlakatlarda savdoga chiqishi haqida hozircha ma'lumot yo'q. Mazkur smartfon taqdimoti so'ngida Realme India ijrochi direktori Madhav Sheth yana 3 xil devaysni ko'rsatdi. Ulardan birinchisi brendning ilk fitness brasleti bo'lib, uni Xiaomi Mi Band bilan raqobatlashish uchun chiqarishgan. Madhav Sheth suratda namoyish etgan yana bir qurilma Realme brendining prototip akkumulyatori, ya'ni power banki hisoblanadi. Va nihoyat firmaning o'z ranglaridagi Realme simsiz quloqchinlari ham e'tiborga loyiq. Ta'kidlash kerakki, Oppo kompaniyasi aynan
Xiaomi kompaniyasining Redmi turkumidagi mahsulotlari bilan raqobatlashish uchun Realme brendini tashkil etgan edi. Uning faolligidan ko'rish mumkinki, Xitoycha Apple suchsa arziydi. Shu bilan bugungi videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqsa like, yoqmasa dislike bosing. Qandaydir savol, taklif yoki fikringiz bo'lsa izohda yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat.